Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar. Assalomu alaykum, bizni oynai jahon orqali tomosha qilib turgan azizlar. Barchangizga omonlik, salomatlik tilagan holatda Kamina Ulug'bek Xolmeda bugun kulgu ustasi ko'rsatuvini boshladim. Bugun o'zgacha efir, chunki oldinda 1-aprel biz qiziqchilarni bayrami. Kimdir aytadi qiziqchilarni bayrami, kimdir aytadi kalaka, kimdir masqara deyishadi. Yo'q, bugun biz hazil qiluvchi insonlarni bayrami. Shuning uchun bizni bayram bilan muborakbod etish uchun efirdan uzoq ketmagan holatda 25 daqiqa vaqtingizni bizga ajratasizga umiddamiz. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmonlari internet tarmoqlari orqali o'zini muxlislariga ega bo'lgan yosh ijodkorlarimiz, do'stlarimiz, yelkadoshlarimiz, ajoyib insonlarni davramizga chorlab qolamiz, kutib olamiz. Abu Vayn, Bek Vayn, Mohirbek Fayzullayev hamda Doni Vaynlar. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yo'q, o'tib olasizlar. Ana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qo'llaring. Ana, ana bo'lmasam. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Mohir, og'zingni ochma faqat, qo'lingni och. Ana bo'lmasam. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsizlar. Bayramlar muborak bo'lsin. Hozir men tanimayapman-da, hech kimmi bu yerda? Baland tanimayapman, lekin. Yo'q, haqiqatdir, ko'rganman men. Men faqat Mohir jussasini tanidim. Menimcha siz Abu Vayn bo'lsangiz kerak. Yo'q, yo'q, adashdingiz. Yo'q. Xullas, tomoshabinlar, men bu insonlarni o'zi umuman ko'chaga chiqmayman, karantinda uyda zo'r TV'ni mazza qilib ko'rib o'tiraman degan joydan sudrab olib chiqdim. Bu vayinchilarimiz, siz biz yaxshi ko'rgan insonlar, ijtimoiy tarmoqlar orqali juda ham mashhurlikka erishgan insonlarimiz. Marhamat, mayli, maskalarni yechib, sekin o'zingizlarni ko'rsatishlar mumkin. Ya'ni tomoshabinlar meni ham tanimay qolishmasa, ana bo'lmasam. Assalomu alaykum. Ulug' aka? Ya, doni emasmi, haqiqatni ko'rsatsang? Shotdan samidin doni deb o'ylab. Qandoshlar, kayfiyat qanaqa? Rahmat, o'g'lim. Bayramlar muborak bo'lsin endi. Ko'rsatuvimizga tashrif buyurganlardan boshim ko'kka yetdi. Nima qilamiz? Bitta umumiy jamoa bo'lib olamizmi yoki alohida-alohida jamoalarga bo'linamizmi? Bas bo'lsin. Donnozniki tashlayveramiz. Haqqoni haqqoni. Xo'p, men o'rtaga chiqib bo'lmasam Donnozniki. Qo'lni qo'lga tegizsak faqat. Har 1-2-3. Donnozniki. Voy. Mohirbek. Mohirbek Fayzullayev. Ke, Ozod. Sizlar bu komandaga nom beradi? Askarlar. Voy. G'ibatchilar. Ya, u oson bo'lib qoladi. Voy. Kir mashina. Kir mashina jamoasi. Alohida-alohidami? Rozimiz. Kir mashina. 1-aprel kuni uchun juda qattiq qomilarimiz tomonidan yutgan jamoaga Captiva avtomobili taqdim etiladi. Bu sensatsiya. Seriozmi? Efirdan turib tomoshabinlarni aldamasam kerak? Urushdan gapiradigan holatlar bor, mashinaga ega. Komanda bo'ldik, ko'rdinglarmi? Komanda bo'ldik. Men yutkim kelyapti bular aka. Yo'q, undan masalan og'iri haydovchining guvohnomasi yo'q. Ikkita Captiva ko'plik qiladi, lekin o'ylaymiz hali. Agar tayyor bo'lsanglar boshlaymiz. Yo'q, rostda kasib aytib qo'ying, hazillashmaymiz. Yo'q, hazillashayotganda eshin tegdi Captiva ko'rdinglarmi? Ha? Bo'ldi. Yo, undan alohida bo'lib olaylik, bitta-bittadan. Bo'lmasa, qiynalib ketamiz. Yo, qiynalib ketamiz. Bo'ldi, yutdik, bizga berib yuboring. Bu yog'ini o'zingiz taqdim etishingizda, men tomoshabinlar hal qiladi, o'tiribdi shuncha odam. Bo'pti, xo'p, mayli. Agar tayyor bo'lsanglar, biz birinchi shartimizni boshladik. Birinchi shartimizda qiziqchilarimiz bir-birlariga latifalar orqali hujum qilishadi. Ulardan yagona talab kulib yubormaslik. Trenajyorni zal. Aha. Hamma shug'ullanib, qiynalib turgan paytda bitta go'dali baqvat Mohir deb bitta bola kirib kelibdi. Aha. Kirib kelib, hamma o'sha odamga qarab o'tganmish, sekin kelib turib, reception oldiga kelib, trenirovka qilishni kim oldibdi? Ana odam, boshqatdan aytingdibdi. Trenirovka qilishni kim oldibdi? Gapirasiz, sizga yarashmayapti u. Siz to'g'ri yo'l odamsiz-ku, ko'rinishingizni qarang, kirib kelishingiz bilan hammani qo'rqitib yubordingiz. Kirib kelingda jahl qilib, eshikni tepib kirib, shug'ullanayotganlarni axtarib, sakrab turib, "Va trenirovka nech pul?" deb baqirsangiz, sizga yarashadi debdi. Xotibdi anu. Chiqib ketib, gurs tepib, eshikni tepib kiribdi. Dog'dog' kelib, trenirovka qo'yotganlarni itarib yuborib, toshlarini otib yuborib, progibligi otib, hammasini ag'darib, reseptsionga kelgan. "Trenirovka qilish nech pul?" deyotganmish. Xullas, hayotimda bo'lgan voqeada. Aha. O'qishdan kelyotgandim, popkani ilib. Yo'limdan bittasi, "O, menga qara", dedi. "Va menga yetib olsam", dedim. Yoniga borib, doq berdim.
oyog'iga daq tepdim de, chochidan olib turib yerga burni bilan shiqaladim. Uyga borsam uyda militsiyalar. Nima urishding u qiz bilan deshti uydingda. Nimaga? Urishding. Bu qanday sindilar hisob? Erxota aeroportga ketishayotgan ekan samolyotda uydan chiqishibdi endi mashinaga kelib aeroportga ketayotganda er xotiniga aytibdi, "Qayerga qaratdi? Shkopni ham oldingmi o'zing bilan?" debdi uyingdagi. "Yo'q, nimaga shkop nima kerak desa, abi samolyotda bileti shkopga qolib ketibdi" debdi. Bitta kompyuter kalla bola, 4 yoshli bola adasini oldiga kelibdi. "Adajon" debdi, "Men sizga ikkita savol beraman" debdi. "Bo'ldi, bolam ber" debdi. "Menga o'yinchoq olib berasmi o'zi, Adajon" debdi-da. Adasi endi gapirmoqchi bo'lganda, "To'xta, ikkinchi savolni ham reski aytaman" debdi. "Nima o'g'lim, ikkinchi savolingcha nimaga olib bermaysiz" debdi. Mana, bu og'ir qildi. Bu og'ir qildi. Olinglar operatorlar. Xullas bir kul bor ekan. Tushib bo'lmasa ekan, tushsa krokodil tishlab olar ekan. Kentili tushib bo'lib qolar ekan u odamni. Bu odam bunday qarab, "Men tusha olmayman" debdi. Paqiz tushibdi, chiqibdi. Voy. Tishlab oldi. Turs ikkinchi ya qochib. Men tushaman, daqiq tushibdi. Chiqib uni ham qo'lini tishlab olgan. Tishlab oldi men ham. Uchinchisi ishimi shu debdi. Shukur uzoqdan kelib turib kalla tashlab chiqibdi. Chiqsa ham unga qarab turganmish. Noq qarab jim turib, "Normalni" debdi. "Normalni menda hammasi. Krokodil chiqib qopdi, suvdan kallani chiqarib." Ha, mi krokodil qarasa, oxirgi tushgan kim edi deyotganmish. Yaxshi. Bir kuni bitta qiz yo'lga ketayotgan ekan, orqasidan bola ko'rib, qaddi qomati kelishgan qiz ekan. "Bu qiz, bitta qarang" debdi. Qiz mensimi o'tib ketibdi. "Qiz bitta qarasangiz 10 ming beraman" debdi. 10 ming so'm pul. Qiz yana mensimiga ketibdi oldiga qarab. "Qiz bitta qarang 30 ming beraman" debdi. Ana qiz ketibdi. "Qiz 50 ming bering. Bitta qarayman menga" degan ekan. Alo qizam shundoq qilib. "Ha, nima deysan?" desa. "Ya bol, keturing 150 ming beraman, keturing bolalar olib beradi orqangizdan." Hazil tushmaydigan kir mashina komandasi. Birinchi shartimizni tugatamiz, bizda ikkinchi shart. Bo'lmasa buni o'zini yeb qo'yadi hozir. Bu shartimizda mehmonlarimiz quloqlariga lag'mon emas, quloqchin ildik va kutilmagan holatlarni taqdim etdik. Bergan holatimiz ularda qay darajada kulgili chiqqanini o'zingiz ko'ring. Azlar, biz davom etamiz. Bekvayning quloqlarida quloqchin. Holat shundayki, Bekvay sizning og'ayningiz, lekin u hozir ruhiy kasalliklar shifoxonasida. Siz uni olib chiqib ketgani keldingiz. Telba. Telba. Bo'ldi. Marhamat, davom etamiz. Boshlandi? Boshladi. Xolat qara. Assalomu alaykum aka. Gapiring. Yaxshi bo'ladingku. Sog'indingizmi? Deyman. Armiyadan kelyapsizmi? Yo'q. Ammam oldidan kelyapman. Ammamga nima qildi? Xullas, men gaplashdim. Olib ketaman. Jiyanimni dedim, lekin ruxsat berishmayapti. Keling bilan urushib qoldingizmi? Ruxsat bermayapti. Cho'lsam, men harakat qilib iloji bor. Balki hozir olib chiqib ketarman, balkim keyin. Nima qaro? Bitta qaytarib yuboring. Chalg'itib. Sen tushding. To'g'ay ketasan. So'raydim, so'raymadimmi o'zi nima bo'ldi? O'zi nimaga qachon ruxsat berishimiz kerak bu insonga o'zi? Men hozir o'zi mana. Men gaplashmayman. Hozir olib chiqib ketaman. Yo, menimcha sal hozir olib chiqib ketishingiz xato yo'q. Oxirgi marta uydan chiqib ketayotganda ham men mashinaga gaplashmayman degani uchun olib ketib qolishgan buni. Menga tushuntiringlar, bir-biringlarga tushuntirmasam menga. Yo, hop. Ketasan. Agar tushunadigan bo'lganingda bu yerda bo'lmasdingiz-ku, ha? Men tanimayman u qizni. Yo'q, ruxsat. Hop. Sen o'zi aslida mani qarzim bormi? Toy, tentaymisan san? Men jinni bo'lib qoldimmi? Yo'q, sen jinni bo'lib qolmading. Stop. Yechi. Topdilar. Endi tushundim. Topdingiz. Siz ruhiy kasalliklar shifoxonasiga davolanuvchi. Bu siz olib ketgan kelib. Jinni manmi dedi. Men jinni manmi? Jinni manmi sen yo'tdingiz. Shunaqa holat, siz Mohirbek Fayzullayev oldiga semirish uchun maslahat so'ragani keldingiz. Marhamat. Bo'ldi. Assalomu alaykum ustoz. Charchamayapsan, va alaykum assalom. Yaxshisan. Qaddi qomatingizga gap yo'q, zo'r. Mana men ham mash qaddi qomatlarim mash. Ha, yurganim. Yurasiz zo'r ekan. Savlat bo'lsin deyman menda ham, savlat.
Ash qizni ko'rib, voy anu bolani semizligini qara deyishini xohlayman. Men shu qorinni mana 1.5 metr chiqarmoqchiman bu yoqqa qarab. Voy, yomon qistobsan lekin. O'zim, o'zimmi, qonimmi? O'sha Yo'q. Mana sani qaddi-qomating bor-ku. Ha, figurasi zo'r ekan, ha? Sizning qaddi-qomating zo'r. Yo'q, uniki emas, sizniki zo'r. Mana mana shunaqa qorinlarda, mana bunaqa mashinalar ruliga o'tirganimda qorin tepib turib, zo'rga qayil turib, qorin shilinib ketishlarini xohlayman. Aka, o'rtog'im, sizga semir uchun nima qilish kerak? Nima qilishim kerak? Kino jo'rasimisiz? Yo'q, nima qilish kerak? Nima qilishim kerak? To'yibdimi? Bu mana ko'rdingiz, ozg'in. Ozg'inman. Ichida anaqalari bor. Siz semirish kerak, nima qilish kerak uni uchun? Ichida qurtlari bor deyapman. Shubham semirmayapti, nima qilsin mana? Mana, aylan, aylan. Mana, mana, aylan, qara. Yaxshi, yaxshi, o'tasan, xudo xolasa. O'taman. O'tasan, o'tasan. Yaxshi qo'chim kerak emas. Men semirishim kerak sandaki. Men katta bo'lib ketishim kerak. Odamlar ko'rib, "Uy, anusimizni deyish kerak." Ajrashim bilan. O'zingga senga to'g'ri kelmaydi uni. Ey, tinglamang. Ha, ikkinglar meni gaplashaman qara. Bo'lmaydi, o'rta. Stop. Yeching quloqsiz. Xullas, holat topdingizmi, topmadingizmi? Bilmayman, ajr oxirida nima maslahat berasizdi? Yo'q, xullas, bu sizning yoningizga semirish uchun maslahat so'rab keluvdi. Voy! Azlar, biz davom etamiz. Ana endi bularga beradigan holatimiz. Tenglagan gapim. Siz bo'lajak qaynatingizni yonlariga tashlab. Opa, bo'ldi. Tayyormisiz? Marhamat. O'zingiz asosan siz qaynatiga o'xshaysizmi? Mayli. Qo'sizlikdan bo'lib qoldim. Assalomu alaykum, qatajon. Va alaykum assalom. Sachemasmi? Men shu qizingiz Salimani yigitiman. Qayerdan keldingiz? Uydan. Uydan keldim. Uydan keldim. Uydan keldim. Sizni yaxshi ko'raman. Endi shu to'y qilsak bo'ladi-ku. Dokumentlar to'g'irlashingiz kerak. Dokument o'z yo'liga. Dokument to'g'irlab ketish. Menga otam bilan onam aytganlarga har doim otasi va onasini duosini roziligini olib kelishga. Qarz so'ramoqchisiz, qarzim bermayman, pulim yo'q. İltimos. O'zi Sabini etardi odam sal bachkanaroq berdi. Shu tortibdi-da azgina. Qizingizning roziligini bering menga. Men qarz olganman sizdan mana. Qizingizni. Vo, mashinadan keling-chi. O'shanga keldim o'zi. Qarzni so'rashib beraymi? Yo'q emas. Ko'zlarimga quloq solgin ey bir pas. Sabi qani Sabi, Sabi. Bir o'rta menimchi bu. Sal tomi ketgan u. O'sha men. Og'aynisi men keldilarni mana oldim. Mullaka, mullaka. Bulaga, mullaka. Adajon. O'rtog'im. Hop, hop. Tintar men o'zimni qipsib beraman o'zingizni. O'rtog'im sizni qizingizni yaxshi ko'radi. Ey, o'ling, yo, yo, men unaqa bola emasman. Yo, men unaqa bola emasman. Menga unaqa sevgi pevgi qilmanglar kelib. Og'aynisiz ham siz ham. Siz shunaqasizmi? Siz shunaqasizmi? Yo, yo, yo. Ey, ol qoling. Ey, ey, yoqala bittani. Bitta gapki tushunmayapsiz. Hop, narro, narro. Mana qari. Mana ikkalamiz qizingiz mana bu turibdi. Men bu turibdi. Bollarimiz ham bo'ladi. Hamma o'ynab. Hamma o'ynab ketyapti. Yo, yo. Ikkala o'yinni qo'sha qarab. Qo'yinglar. Aralashtirmang unaqa ishlarga. Yo, yo. U meni jo'ray. Yo, yo, mahalla obro'yim mana. Men ko'jaraman. Ko'jaraman, men ko'jaraman. Aka. Aka, tog'a. Xullas, sizda eshiting. Ey, qo'lingizni olib gapiringlar iltimos. Qani, sizda bitta gul bor. Gul. Gul. Bizda bulbul. Chpuch-chpuch-chpuch. Tushundingizmi? Qizingizni baxtsiz qilmoqchimisiz? Ezor neting musiqa o'chib qolgan ish topdi. Stop. Holat tushundingizmi deme? Holat tushundim. Xo'p, nima edi holat? Sochligi keldilik kelib. Yaxshi, qarsagilar. Menga. Azlar, uchinchi shartimizda esa bugungi ko'rsatuvimiz mehmonlari, vayinchilarimiz bizga bir daqiqa davomida improvizatsiya qilgan holatda vayin taqdim etishadi. Agar tayyor bo'lsanglar, kimdan boshlaymiz? Kirmoshlar mashinada. Mavzu etinglar bo'lmasa. Yig'loqqa oila. Azlar, kirmoshna jamoasi o'ylab o'g'ullarga qadar bitta kichkinagina latifa aytmoqchiman. Bir haddan tashqari ko'paytirib olgan kayf inson shahar markazidagi bog'larning birida daraxt taqillatib turganmish. Ocho, ering keldi. Ocho. Taqillatib tursa, militsiya xodimi o'tib ketib qolib, hayron qolib, "Ey, ochda nima qilyapsiz jamoat joyida? Nima qiliq bu?" Eshikni ochmayapti.
Aka, ichdingizmi? Aldamay, pufdingchi. Sa. Oh. Kenaya, oching eshikni, pochcham keldilar. Marhamat, tayyor bo'lsanglar. Bo'ldi, tayyormiz. Kir mashina jamoasi davom ettiradi. Kulamiz. Adasi. Adasi. Sizga tegimni ko'rdim, ha? Bitta darasi chizik kiyib olgansiz, bag'il. Qanday kiyib olsangiz, o'ydim. Dikonlarimni qarang, 85 ta kiyib. Oshxonaga chiqish kiyimga kiyim. Hojatga kirish kiyimga kiyim. Uy kirish kiyim. Sizni yo beraysiz, aytmanga. Keting. Demak, marhamat, kir mashina jamoasi bularga, havaskorlar jamoasiga holat qo'rqoq urushqoli. Ikkalasi o'zi bir-biridan qo'rqadi, lekin urushadi. Urushadi. Xo'p, marhamat. O'ylash uchun vaqt olasizlarmi? Yo'q, olmayman. Qarsigilar. Ay! Urushasanmi? Urushasanmi? Yo'q, ozgina gaplashaylik, keyin urushamiz. Sani qizing bilan gaplashganmanmi? Voy, mana sani qizing bilan gaplashganman, ur! Ur! Yo'q! Ur! O'rtog'ing seni. Yomon ishni qilishingni aytgan menga. Buni nima bilaman, ur dedim. Yo'q! Ko'rding-ku, ro'misan. Men ro'liman. Ur! Yo'q! Ro'miman. Sen ham ro'misan. Shuncha gaplashinglar azgina. Ke azgina gaplashamiz. Kamaring qatta olgansan. Ke boshqa narsa haqida gaplashamiz. Bo'pti. Ke o'rtoq bo'lib olaylik. Qo'lingni olib gapiru. Ikkiga bir kimdir uramiz. Ikkiga bir? Ura olaymiz. Men ishonaman, kuchlimiz. Ani dumaloq ura olaymizmi? Ura olaymiz. Yur, uramiz. To'xtat, rostdan urush ketmaylik faqat, xo'p? Bo'ldi. Biz karlaymiz, agar vaqtsa ketamiz. Bo'ldi. Sog' qarsaginglar, zo'r. Uradinglar ekan. Bu shartda ekranda rasmlar aks ettiriladi. Qiziqchilardan biri ekranga orqa turgan holda chalg'ituvchi savollarga javob berish kerak. Yeb ko'rganmisizlar? Nonga ozod yeb ko'rgan. Nonga surib yeganman. Ertalab yaxshi ketadi o'zi bu narsa. Uxlashdan oldin bitta yeb yoraman. Ujunda ham sep iste'mol qiladi. Anaqami bu anu ko'pincha ko'pchilik aytadi, buni jig'ildonda qaynatadi deydi. Yo'q, oshqozonga botadi. Oshqozonga sal botadi, atak chotki. Foydali, foydali. Nima foyda taraflari bor? Yuzida yugurilar ketqizgan. Keyingi surat. Bu kim o'zi? Bu qo'shnim. Doniyga kim bo'ladi? Hammasi. Kim ikkidan? Yaxshi. Doniy bu O'zbek show biznesidan kimga o'xshaydi? Munis Rizayevga. O'lasan, Doniy. O'lasan. Nima xislatlari yoqadi bularni? Yaxshi, kuldiralli odamlarni. Sal aldoqchilar. Qaysi biri senga yoqadi? Qaysi biri? Chap tarafdi. Chap tarafdiga. Voh, Doniy ishlatishmagan. Ozod ishlatgansan, ha? Tan ol. Topkamga solib beraman. Sanchi. Yo, men ishlatmayman. Umuman. Chunki Ozodni ko'rganman-da. Men so'rasa berib turaman. Topkamda bor Doniy deb yozib turaman. Arzon narsalar-ku bular. Yo, biz uchun qadrli. Nimasi qadrli? Yangi surat o'rtoqlar. Bizga puli muhim emas. Doniy bu holatga qachon tushgansan? Benzin kalonkaga kirganimda. Bizni quyotganimda. Butun umr orzu qilasizlar shunaqa bo'lishni. Butun umr. Ha, uje o'tib ketganman bu yoshdan, ozod orzu qilasizlar. Ozod shunaqa holatga tushishni xohlaysan-ku, to'g'ri? Meningcha ko'p yerga xohlasa kerak bu narsani. To'g'ri narsa ozod hayotda. Olamadim nimagadir. Sizga nasib qilsin shu narsa. Munchalik bo'lishga harakat maqta vositalar shubhali. Qizlar mana mana shu narsa uchun meni yaxshi ko'rardi. Yo'q. Bo'lmasam qizlar nima uchun yaxshi ko'rishini? Kelajakda bekka nima kutayotganini bitta o'zingizlar ko'ringlar. Voy. Mohir. Uyingga olib kelarmiding? Uyimda bor-ku o'zi. Ha, o'zi bor. Yaxshi ko'rasam. Voy, sevaman, voy jonimni ortiq ko'raman bari. Sen bilan yugurishga chiqsa kim yutadi ko'proq? Voy, qanday ish nima? Abdurahmon aka. Cho'mchagingizda nechta bor mashinasidan?
Çünkü ingiliz ob yürümeyim ben bu narsam. Katta duradı. Katta ob yürüs. Ben ozu hiç ob yürümeyem ben koçada bir korup kalama. Kimde korup kalasın mı? Uzunca yok mu? Yüceli. Uzunca yok. Şu narsadan bitti de onu bugün de. Kimge soğuk akıgen bu lardiyiz? Sen gel. Gel işleme. Ahır, ahırmatı kaçan işler? Bilindim de. Ahırge mertte 13. yanvar mı? 12. yanvar keş kuru. Buna yegenden ki uzunca kanıka kıskılas. Dobri. Mahar sanki bunu nasıl yok at? Cide aramet neydi? Cide bir meza kılamam varı. Ne miyim uncalı? Mekir muhabbetiyle küçülü bu ya bu peytle? Çünkü üyden uzadı. İki dost böyle hizmet kıvattı. Hazıran hızı şuna kalmış. Hazıran şuna kalmış. Neyim? Ya hizmet kıvattı yoksa misli. Ya bu hizmetçi bu kendimizden ki yetişkenmiş. Bu Özbek Show Business'tan kaysa düet gurukları yokşaydı. Duet? Duet gruplarını bilmedim ama lakin Donny Vans bilen Big Vans görüştü. Ben yapayım. Nasıl bilen o zile koruyla? Her sevgiler. Azlar biz yakını 4. şartımızda kam utkazı bağladık. Bugünkü kulgu ustası kursatığımızı bayram sonunda Galip Cema'a Captiva'nın minip ketedigen Cema'yımız Kırmaşine cemosu, kartegiler! Tabrikli. Ulan ki? Ahmet! Eşte lottu. Rahmet Gattaka. Cemavi içmedi böyle. Ya cemavimiz, indi rastı kesimini ilan kılayım böyle. Kursamız ile. Ya hakikaten böyle yutuştu. Kırmaşine cemosu yuttu. Ya tamaca bir likim etti. Bize ki karşıya çalıştı. Bize ki karşıya çalıştı. Böyle ki çalıştı. Bitti bülü kuldur vattı. Bunlu boş. Dami öyle ki iç koralı yıkıma gel. Yaşledim. Şaka kılışken. İç koralı yıkıma gel. İç koralı yıkıma gel. Mardı maydan bu. Sahne mardı maydan değil adı. Kim yutken uşanı ki? Ya Dami. Ayakarı. Ya kare ona kadar. Şardan uşanı yıkıya sen. Dami'ye sakın. Kardan. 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 Kim bu senin? Yok hiç kim oyun kovakkanı yok. Bu hakikat ben. Tomasa bir esir. Sen yapıram. Bol kesin de şey miyim ben ya? Kolini çürün yapın. Kolini çürün. Ben ekran etsem ben bol. Bol. Kolini çürün yapın. Ben dolsan. Bol. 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 Ulan ki ben şuna kovdatım var. Kakka varsam uruş başlayıp başlayıp kalıp bize bayram sonuge. Bayram sonuge. Okey. 1 April. Okey. Kakka varsa uruş başlayıp, hemen o da uruş yerdi ki, kalti yiyip kayıttadı. Ben kaptivasını verim hemen. Kaptivan alıyordu, 4 telemizden dostumuzu satıp, bitti de maddiz alıyordu. Bitti de maddiz alıyordu. Azlar, ben bitti yapır hemen, kılaman. Bize kilişip, buluş olamız kaptivan. Yükken cemağa kaptivan, vada kıldım, bana kaptivan. Sizlere bayram soğuz. Olaylı, olaylı. Daniyar, biz sana hürmet kılamız. Merhamet, olay. Azlar, şu cahide kursatımız olsun, mukayesi giyetti. Ya, tokte, tokte. Sen mukayesi giyetmedi. Ne mi gidiyorsun? Ahir geçeyi kızıp koyamaz. Hem neyle de kuahıyla dostudum, ağzı meş. Kepti vaçanı, azat ki söyle ver ama. Ama. Ya oğlum ben. Olup silah, olup. Azlar, bayramlar mübareği bulsun. Bunlar kapıya ihtimal, vermeyeler. Bayramlar mübareği bulsun. Yurtumuzda tinçlik, asayişlerlik bulsun. Hanedanda oturup hem bizi kuzatışta devam edin. Bizde bana şu nakangi istimai tarmakları arkalı kuzatıp barışınız mümkün. Etibarınız için rahmet. Bekar çakırdım o zaman sallanım oğlum.